Yangi oy olganimga jahlingiz chiqdimi? Lekin Sizni ham jahlingiz chiqdimi? Qachon yangi oy oldim? O'rganishda multfilmda, videoda ko'rdik. Qanaqa videoda ko'rdingiz? Biz Instagramdan ko'rdimmi? Ha, Instagramdan ko'rdingizmi? Xudo. Bekor ko'ribsizlar. Ko'ramizda. Ketaymi uydan? Yonimda to'g'ri. O'sha yangi oyingiz oldiga ketaymi? Olib kelaymi uyga? Olib kelaylik. Yo'q. Oyim. Sen bumadan yangi oyiga borib ko'rsin. Lekin onda oyim oyisini yaxshi ko'rmaydi. Shu oyini yaxshi ko'radi Alloh. Alloh shu oyingizni yaxshi ko'radimi? Ha? Nima, yaxshimi bu oy? Oyingiz yaxshimi? Ha, nimasi yaxshi? Sizni so'kar ekan u. Suqmasin, akanini kelmasin, baqalarni desa suqadida. Multfilm ko'ryapmiz, keyin игрушка larni turyapmiz, keyin so'kmaydi, nazar olib beradi, bizlarni marketga olib beradi, keyin magazinga olib ketadi, hamma joyga olib ketadi, siz ham olib ketasiz, yangi oy hamma joyga olib ketmaydi. Olib ketadi ya. Opam ham olib ketadi buni. Lekin Yangi oy olib bormaydimi? Siz yangi oy olganiga keyin biz boshqa joyga ketib keyin yangi tata olamiz, keyin yangi oy olamiz. Keyin yangi oy olganiga suv ketib qoladi. Boshqa dada olasizlar? Yo'q. Kamera. Kamera turibdi. Bu съёмка bu. Siz telefoningizni olyaptimi? O'zim telefonimda emas, bu telefonga ham olib qo'ygan просто. Mana kamera bor bu. 1-2 kundan keyin televizorda Nima ko'rasiz. olmay kelishyapti? Endi olmay qilib qo'yishyapti. Endi shunaqa.